الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa taologa behisob hamd sanolar shukronalar bo'lsinki, bugungi qorilar musobaqasi fayz bilan, futuh bilan o'tyapti. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi muftiy hazratlari Usmonxon Alimov hozir juda bir chiroyli ma'ruza qilib berdilar. Mana bu Qur'onni musobaqasi, mana bu fayz, mana bu baraka bizning yurtimizda bor xolos. Hamma havas qiladi. Mumtoz bir holatda o'tyapti bu qorilar musobaqasi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Astaizu billah va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin. Biz Qur'onni mu'minlarga, iymonli kishilarga shifo qilib, rahmat qilib nozil qildik. Bu Qur'on shifo, rahmat, baraka. Mana shu qorilarning musobaqasini barakotidan yana yurtimiz obod bo'ladi, tinchlik, xotirjamlik bo'ladi. Qorilarimizga tasanno aytamiz. Mana hozirgina Abdul Aziz qori degan qori Qur'oni Karimni tilovat qildi. Bu tilovat Shayx Husaynini tilovat. Bu tilovat qalblarimizni larzaga keltirdi. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallohu vajilat qulubuhum. Alloh taolo aytadiki, Qur'oni Karim o'qilganda qalblar titraydi deydi. Mana shu yigitni hozirgi hofiz Kalomullohning hofizi bo'lgan qorimiz Abdul Aziz qorini tilovatidan qalblarimiz larzaga keldi. Bunday qorilar dunyoda mumtoz, kam uchraydigan qorilar bizning yurtimizda borligidan alhamdulillah shukr qilamiz. Mana bir necha qorilar husni tajvid bilan, husni tartil bilan o'qib beryaptilar. Bu bizni nihoyatda xursand qiladi. Bizni muhtaram prezidentimiz dinimizni musaffoligi uchun, ulug'larimizni barakoti, ulug'larimizni tanitish uchun juda katta xizmatlar qilyaptilar. Ayniqsa muqaddas dinimizni, ulamolarimizni, o'zimizni O'zbekistonimizdan yetishib chiqqan avliyoullohlarni targ'ibida, tashabbusida muhtaram prezidentimizning eng asosiy xizmatlari bo'lyapti va buni amaliy ifodasi ko'rinyapti. Qorilarni qarang, qalblaringiz yayraydi. Bu baraka, bu bir-birlariga bo'lgan muhabbat, mana shu qorilarni musobaqasi sharofatidan bir-birlarimizni ko'ryapmiz. Ahli ilmlar bir-birlarini tanishyapti. Bir-biriga muhabbat, bir-biriga ehtirom, ustozlarga hurmat, bularning hammasi yaxshilik, barakotdir. Alloh subhanahu va taolo bizga rahmatini berdi. Mana qorilar ilm bilan, Qur'on bilan shug'ullanyapti. O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi bir qancha mana Imom Buxoriy nomidagi Islom ma'hadi, yana bir qancha madrasalarimizda qorilar yetishib chiqishi va dunyoni e'tirof qilishi biz uchun juda katta bir sharafdir. Alloh subhanahu va taoladan to'xtovsiz so'raymiz. Mana shu Qur'on yurtimizga baraka bo'lsin. Mana dehqonlarimiz xizmatlarida hozir g'ayrat bilan, shijoat bilan xizmat qilyaptilar. Qur'onni sharofatidan bu yilgi hosillarimizga Alloh taolo barakotlar ziyoda ato aylasin. Qur'ondan keyin duo qabul bo'ladi. Bu duolarni sharofatidan butun dunyoga Alloh tinchlik bersin. O'zbekistonimiz jannat makon bo'lsin. Farzandlarimiz shunday salohiyatli, xalqimizga ibratli farzandlarni tarbiyalashlikni Alloh nasib qilsin. Bu Qur'onni musobaqasiga qatnashgan kishilar saodatli kishilar. Qalblarimiz munavvar bo'lyapti. Vujudimiz shifo topyapti. Mana shularning hammasi bizning O'zbekistonimizda bo'lyapti. Buning uchun Alloh taologa behisob hamd sanolar, shukronalar bo'lsin deymiz.